gece. Broşürler. Машина с фантиклябом отыпты. Ну, маги хра. Мама хра олдым да утырген, аке камера хра курсат воткендер, да? Мания. Ролизы қойыл. Ролизы қойыл қыласыз. Біз сізге... А бұл ролига апке күнче біз қанчы менен атты кәл. Жерем құрса, мұна қамасын. Мұна қойна! Нама дым? Мұна қойна! Дым. Марасы яхшы қызмыз. Шағзат! Салам, қалесіз достым. Шағзат. Акрамович. Шағзат. Жауаным кетеш. Бұл түш машина. Өзі ярым сот болды машинасыз отырғаным. Ялыны вел барып отырғызды мәні. Орда юр әйләндіріп келесен әнім. Мәні лүкларына ашып көрсету атты мәні. Дәлеге бардик. Білі әлі дәлеге бардик. Ишек біләміз өп күтілді. Мәні. Мәнге ишек өп көп қойшыды. Үстіге чықты кем мінген деді міндірмәді ишек. Өші-өші электрокарда кет болма. Пепсиді ютуаген машинейінді. Ишеем біләді. Abdurrahman akamga salom ayting debdilar Shahzod. Shahzod va alaykum assalom. Sizga ham salom do'stim. Qalaysiz, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Abdurrahman kimga turmushga chiqadi? Abdurrahman ham turmushga chiqasanmi? Qadam yangiliklar chiqdi. Sen bu kutu tutmasan ne qildin? Bu chiri bo'ldi. Bu chiri bo'ldi. U shu uylanib, qayerga ketyapti? Ergetayotgan holi qolmadi buni. Tevarag'ar. Siz bor joyga eshakka ne hojat? Sanga aytishmadi. Sani aytishmadi. Sani. Sen bor joyda eshakka nima bor deyishmadi. O'zing eshaksan-u dey. Basharam qursin. Yaramas. Sen de eshak turganda eshak nima qilasan? Ana, yoningizdagi eshakning rolidami? Abdurahmon. O sani fanatlar. Haqiqat egiladi bu keladi, ammo sinmaydi. Odamlar biladi kim kimligini. Shohruxxonning klipi obrazida gap yo'q. Bu super. Rahmat. Faqat tanishlaringiz yozganini o'qiysiz xolosmi? Yo'q. Sitora, почему не отвечаете? Dalada nima qildilaring? Nima qildik Abdurahmon dalada? Biz syomka qildik. Orifjon, assalomu alaykum. Qalaysiz? Eshak, eshak. Sal o'zim balaq bo'lsammi? Ochilib ketibsizmi? Rahmat. Abdurahmon настоящий мужик. Abdurahmon zo'r bola, men o'rtam. Qishu basharing to'g'rila. To'g'rila, o'rta. Voy dekin bola. Turmushga chiqing Sitora. Xo'p bo'ladi, chiqaman. Abdurahmon bu bir kulaylik. Mashina qanaqa e'tiboring. Mashina zo'r. Zo'r ekan, menga yoqdi mashinasi. Sizni ilk chiqqan paytdan beri muxlisizman. Hech ham dizayn sizdan keyin chiqqan. Ana. Ana. Rahmat. Haqiqat bor. Haqiqat egiladi bu keladi, ammo Abdurahmonga o'xshab sinmaydi. Dizayn sandan keyin chiqqan, dizayn sandan o'tib ketdi o'sh. Ada. Sen ham bordi. Bigoga, cho, bigoyimdan assalomu alaykum. Va alaykum salom. Abdurahmon akamga maska yarashibdi. Qaratma menga. To'xta, odamlar seni asl basharingni ko'rishsin. Omad sizlarga rahmat. Тарапараса яхшы көрәмән. Рахмат, Севарочка. Атабек, қалайсың, укам, яхшымысың? Қатлисыз ма, асыл бухаралыймын. Сен қатлисың. Абдурахмонға тұрмышқа шығын. Астафурло, астафурло, мен халы яшаштан тоймадым. Менге үйленесем, Абдурахмон? Ечқанчы. Мана адамлар предлагать қылышып отты. Ечқанчы. Абдурахмон кем сынғаны жоқлар. Оо, сенің мұхлисларың жиылыпты енді. Pulu verip hazır videomu yazdığın şekilde kırıp yazıyla yanım haliyle de. Siz yakışık oranı. Azman prim hocam ezan işte sen işte diyor. Davay. Aç. Azım izlendi, az megabayt çıkıyor. Ben pulun tolayım o megabayt yine. Sen mi? Sen ha. Az o kat diye uzun kaldırır sana hazır. O bera sen. O kat da o bera sen. Sen ortağım sen. Boy bana asal opam, rahmat, mıraziz. Baxtli bo'linglar. Abdurahmon to'chni bizga baxtlashib otdi. Nimadir qilish kerak o'rtoq. Qaysi mashinada ketyapsiz? Abdurahmon Pepsi da yutgan mashinasiga. Kстати, haqqoniy ekan. Pepsi da mashinani haqiqatan yutdi. Mana nomiga ham o'tkazib berishdi. Dokumentlarni ham o'zim tekshirdim shaxsan. Mana. Voy, to'xting, pravalar. Prava tushib ketdi. Nima tushdi yana? Pasportdanmi? Ha. Yo'q, texpasport tushmadi. Ichida yo'q.
Nima bor edi ichida? Texpasport, iprava. Prava yo'q. Prava tushdi. Qol. Qatdan olamanmi? Men qo'lim sig'maydi. Qatga tushdi, bunoqa. Men bitta mani nimamga. Yo'q, tegida ber. Tek pasaporti, o'zing olasan. Nima tegasan? Bir o'zingga tegdi-da men. So'rashdi odamlar. Ko'sh yo'qol mashinada, iltimos. Chiqma dizaynda shunday pul beramiz. Ber. Ber chiqmayman, 10 ming dollar ber, chiqmayman. Ber 10 ming. 2 ming beraman. Chota yaxshi. 2 ming i. Bir o'zingga anata, putyovka tashlaysan. Dubayga 2 haftaga, Al-Qasr oteliga. Biznes klass tuda obratni borib kelish samolyotga. To'g'ri? Issiq ko'lga. Bo'lsa 700 ketar, 3000 ketar. Ko'zimiz ko'rim. Nima qilay, Abdurahmon 2000 dollar beraman deyapti. Dizaynga chiqmagi. Undan tashqari putyovka olib beraman deyapti. Biznes klass bilet tuda obratni olib beraman deyapti. Nima qilay? Rozi bo'ldingda. Necha kun turdi mashinani ushlab deyapti sani? 28 soat. 28 soat. Uxlamasdan. Turibdi, lekin men ko'rmadim shu narsani. Men uchuvchi ishonmayapman haqqoniyligiga. Qatga ketopsizlar. Biz hozir Orsga ketyapmiz. Bizda hozir fotosessiya bannerligiga, konsertga. Abdurahmon aka jon ding. Amma. Tasini zblokirovati. Mandan qotdi o'zi. O'zim beraman 3000 men bilan keting rahmat. Men 3000 berib boshqa shu gapni gapirmang. Chiqmang. Xo'p. 100 ming bering dollar. Nima qilasan 100 ming dollar bersang? Biluvchi esa samolyotda bo'l. Sen jinni bo'libsan. Samolyotda? Bitta samolyotda 3 berasan. 100 ming so'mmi? Dollarga 100 ming dollarga. Bitta samolyotda 3 berasan bo'l. Sen biznesda ular ekonomda ketardi. Nima edi-ga? Chunki 100 ming to'laganlar biznesga pul qolmaydi. Mana bu savolni qara. Ismingiz nechi? Ismim 36. Yoshim Abdurahmon. Bo'yim Mavlonov. Familiyam 185. Ochistvam degan. Ha, familiyam. Dizaynda qolavering. Abdurahmon sizni 1 tinga olmasa ekan, yoqtirmagani shunda bilinib turibdi. Asa men 1 tinga olmaysanmi? Bir tiyin işlatı öpsen güzel. Eh adamlar adamlar. Şimdi sildi. Ay. Çıkayım sizden başka adam oynamaydı. Gördüğü mü? Onunla bahsediyen var Naza. Naza var bizde. Naza'nın uzun oranı var Abdurahman. Şu kelesi. Başka kız kelesi. Videosu var mı? Kolu yapışıp koyanını. Kaysa kolu. Nemege kolun yapışıp koyan? Aa, maşinada mı? Bilmiyim ben. Zarina'ya okşap ketvasız. O'zgartiring kosmetikani. Xo'p bo'ladi. Nasıl yapmazsınız şu savallar bana? Abdurahmon akaning obro'lari baland sizden. Oo, rahmat. Oynanıp ketdi. Ha. Ben kolino. Abdurahmon o'zini katta olarken mi? Yok muydu? Vay, bitti negatif, bitti pozitif. A bu tukin tushgandan keyin olasan, qo'y. Hozir sizni oldiga qilamiz, chiqadi. A, olding? Olding, qo'yil. Rasam yo'qim toysiz. Rahmat. Dizaynga gap yo'q. Rahmat, kattakon. Salom Sitorpa. Va alaykum assalom. Ha, Lizva. Nima degan Lizva? Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Kuda yedite? Выглядите прекрасно. Abdurahmon sama peshanam labovoyga obor urasan lekin. Nima qilayman? Keyin to'xtavasala. Nima qilay? Reski to'g'ri bosyapti. Mayli. Xafa bo'lmaymiz. O'r yurib ketayotgan mana amir qani Jiguli. Na bu yoqda, na bu yoqda. Karobkalar bilan. Mana men o'sha Jiguli'ni gapirayotdim. Qani o'sha Jiguli o'tib ketdi. Yo'qotgan. Bes fon qillaring primoy tabiiy basharalaring bilan. Basharalaring bilan. Gözelim, assalamu alaikum, canım, kalis, siz yaşamsız. Alo, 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 alo. Ne ki ham alo, alo da yazdı. Salam, sitarapı, ve aleyküm salam. Çö za maşina, Volkswagen. Вот. Abdurahmon yüttü, naklekasını hazır yüldüm, kaytıp yapıştırıp koydu bu naklekasını. Değil mi? Yani her dön sırap, simen salonu, maşinasını. Rasa çıra aleyken, bana salonu.
tomları panorama. Fakat lüküyü ne yapıyorsun? Ya az turadan tıkıyor işte. Aa, хорошо. Zoluşkam uzun rahmat. Abdurrahman Zerike olmazdaki Malikanı esizdi ama? Numa. Numa? Zeramak istedim. Zerik Омастыгина. Зермак, Зерик Омастыгина. Ситара, здравствуйте. Выглядите очень красиво, как всегда. Есть вопрос. Вы будете дальше участвовать в КВН в команде Азия Микс? Заранее благодарю за ваш ответ. Да, конечно. Омидимин уже Азия. Намаге рулю онге. Намаге рулю онге. Йо-йо, онге мас. Мана, Хазмар, айлантерсам камераны. Индустан дамы, шунчо рулюмыз онде. Мана, Абдурахмон. Мана, чап тарафта. Ман биода утрама. Рулю джойда. Abdurrahman. Kara. Kara kim bitti? Kipriçeler mi karıyla? Aleyküm selam. Kara bitti. Yokal, yokal. Kara bitti kara. Kara, kim maşına haydi attı? Blöklerim bazen profiller. Ağzından çıkıp yakın yapışsın. Şahzadan, o çok. Kara bana mamla katıradı. Bana. Al kolini. Hop kara. Kipriçeler mi kara? Ой, машина страшненький прибылся. Хоп, оп ты, мана. Мана оп ташады. Ой, оп ташады. Йок маска. Ты пасты куртуру, мана маска болды. Ярамаз, хама нарсаны куралды. Буны кузам ма нарсаны куралды. Уже кеп колдык. Хамма ярахмат, коттокон. Эфирки кыргенели учун. Слан яхш кораман. Маза кылып кулып келдым. Анча бопты прямой эфир кылмаганым я. Abdurrahman aka kiprik zor yarashibdi. Mana bu. Zor lekin mashin maska mana. Anani kiti. Mashin qizlar ham bor. Mashin uzun uzun kiprik qiladigan qizni yoqadimi senga Abdurrahman? Labi mashin qo'yibdi. Assalomu alaykum. Oy. Oy mamu kishi menga qarab turgan ekan. Mamu kishi menga qarab turgan ekanlar. Assalomu alaykum. Kaga maska qo'yamiz mi? Bodan bosh. Bosishasanmi? Valida. Keldik. Biz ofisga keldik. Mana. Mana bizning ofis, mana mashinam qani? Ana. Mana bu bizning ofis, dizayn jamoasining ofisi. Marhamat, kelinglar, obed qilamiz. Bugun Abdurrahman hammani. Hammani qo'yishadi. Nima jalkami senga? Nima jalkami? Kelinglar, Abdurrahman qobilan keldi. Ana qobil tres keldi. Hammaga xayr, o'zingizlarni ehtiyot qilinglar. Qachon to'y? Voy, bu bilan to'y bo'lmaydi. Bu mani o'rtog'im ku. Men kalta bahaga berdim, o'shan kaltani. Oy, rahmat o'rto. Mana hozir ko'rsataman Abdurrahman mashinasini. Yo'q. Xo'p. Mana Abdurrahmonning mashinasi Pepsi dan yutib olgan. Mashinani mehnati bilan oldi.